Amaki, akam yolg'onchi emaslar. Ne yolg'on gapiryapsan? Qachon o'g'irlab kelyapsan buni? Ha, Timur, nima gap? Nima yosh bolalar urushyapsan? Alaykum assalom. Qo'lidagi tillarni qarang, qattandir o'g'irlab kelyapti bu bola. Yolg'on gapiryapman, buvimni tillalar deyapti. Yaxshimisan? Ha, yaxshi. Isming nima? Imron. Qani ko'rsatchi. Qayerdan olding buni? Buvim berdilar, ko'mirga almashtirib keldim. Amaki, akam aldamayaptilar, rost gapiryaptilar. Mani uyingga olib bora olasanmi? Ha, olib bora olaman. Buving uydamilar? Ha? Yur, uyini ko'rsatchi. Ota-onang bormilar? Ha, bor. Kasallarni davolash uchun uzoqqa ketganlar. Chet elgami? Ha. Kelib qoldingmi? Ha, mana shu yerdan o'ngga kirib ketamiz. Mana shu ko'chami? Ha, mana shu ko'chadan kirib ketamiz. Keldinglarmi bolam? Voy voy urg'usi. Qara aka. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Xola, yaxshimisiz? Ha, rahmat, rahmat. Keling bolam, keling. Keling. Uzr, Kel. bezovta qildim. Yo'q, yo'q, yo'q. Hech qisi yo'q. Qani, ilohim, tinchlik xotirjamligini bersin. Bolajon, sizni tanimayroq turibman. Ha, men hali ko'chani boshidagi ko'mir do'konining egasiman. Shunaqami? Nevaralaringiz qo'lda tilla bilan borib qolishdi. Ko'mirga almashtirmoqchi ekan. Bu tillani qayerdan olding? Uydagilarning xabari bormi, yo'qmi deb o'zim so'ragani keldim. Bolani man yuvargandim. Shu qora ko'zlarim kasal bo'lmasin deb, qishdan omon eson chiqaylik deb ko'mir g'amlab qo'yay deb, bilasiz-u, yosh katta odamlarni. Bolalarimni yuvargan edim. Bor bisotimni berib. Ota-onam chet elda deyishdi. Farzandlaringiz qayerda? Xabar olib turishadimi? Nabiralarimni ko'ngli sinmasin deb bor haqiqatni yashirib kelaman. Aslida kelinim bilan o'g'lim doktor bo'lib ishlashardi. Covid degan balo keldi-yu, ular Covidni davolayman deb o'zligi Covid bo'lib qolishdi bola. Uydan chiqib ketib, tobutda qaytib kelishdi. Bolalarim bilishmaydi. Chet elda oyimlar dada ishlagani ketishdi deb ularni aldadim. Xolajon, bu tillalarni ko'mirga almashtirib qishdan issiqqina chiqib oldingiz ham deylik, lekin oziq-ovqat, ro'zg'orni qanday qilasiz? Kim xabar oladi? Suv ostidagi baliqni rizqini bergan Allohim sizni och qoldirarmidi? Suv ostidagi baliqni rizqini bergan Allohim sizni och qoldirarmidi? Bolamga loyiq kurtka bersangiz. Hozir Bormikan? Hozir qarayman. Hozir o'zim sizga kurtka olib beraman. Mana shu narsa yaxshi keladi mana. Qani ko'ring. O'zingga loyiq ekan. Yarashdi. Rahmat opajon. Buyursin. Oling. Bor pulim shu edi, shuni olib turing. Ola qoling opa. Xijolat bo'lmang singlim. Olib qo'ying. Bolani katta qilish oson emas. Men berganim menga albatta qaytadi. Suv tagidagi baliqni rizqini bergan Allohim meni rizqimni bermaydimi? Olib qo'yavering, men roziman. Buyursin o'g'lim. Rahmat opajon. Rahmat, umringizdan baraka toping. Berganingizni Alloh ortig'i bilan qaytarsin. Sog' salomat bo'ling. Rahmat, sog' bo'ling. Men katta bo'lsam, hamma qiynalganlarga yordam beraman. Ularga yaxshilik qilaman, oyijon. Va'da berasanmi bola? Va'da beraman, oyijon. Saxiy boylardan bo'lgin bola. Unutma, beruvchi qo'l har doim oluvchi qo'ldan ustun turadi. Alloh buyuk zot. Bu yerga meni bekorga boshlab kelmagan ekan. Va'damni bajarishim uchun Shu yerga olib kelgan Allohimga hamdlar bo'lsin. Xolajon, men hozir. Timur, Yangi Hayot 25-uyga tez 2 tonna ko'mir olib kelinglar. Keyin ustalarni ham jo'nat. Uyni qaytadan ta'mirlash kerak. Eshik romlarni ham qishgacha almashtirish kerak. Oziq-ovqat, kiyim-kechaklarni ham ta'minlab berish kerak. Qolganini o'zim tushuntirib beraman. Tezlashtir. Xolajon, siz siqilmang. Hammasi yaxshi bo'ladi. Ilohim. Ilohim martabangiz baland bo'lsin. Allohim sizni bizga uchratganiga hamd sanolar bo'lsin. Umringiz uzoq, tan joningiz sog' bo'lsin. Bizdagi ko'ngil yarimlarni ko'nglini ko'targan uchun Alloh sizga ajrini bersin, Xudo mukofotini oling. Rahmat bolam, sog' bo'ling, qaynaningiz. Sizga rahmat xolajon. Sog' bo'ling. Mayli, men boray.